azamat can şaharga ketib ancha o'zini tiklab oldi. Hozir bankni kattasi bo'lib ishlayapti. Yaqinda xudo xolasa klinika ham ochadi. Ochilishiga biroz rasvotlik ketadi. Santexniklar, bir marta ishlatiladigan anjomlar shularga ham biroz yetmayapti. Qancha kerak? 3 ming atrofida. Bu bir oylik. Keyingi oyi klinikani o'zidan qoplaymiz. Qachondan beri men sizga oyijon bo'lib qoldim. Nima mendan rozilik olibsizlarmi? Oyi, mana rozilik olgani, fotiha olgani, men o'zi Nurzodaga yetdim, birinchi bo'lib oyijondan rozilik olish kerak, duolarni olishimiz kerak deb yetdim. Qaysi biri yarashibdi? Sizga hammasi yarashadi, jonim. Ayniqsa tekin bo'lgandan keyin. Chiqing. Mayli, seni kechirdim. Chunki Java meni yoqtirishini aytdi. Endi biz birgamiz. Nimaga bu uydagilaring bilan, dadang bilan ketmading? Men dadamni yomon ko'raman. Bormayman. Maylimi sizlar bilan qolsam. Pulini to'lasangiz, bemalol reklama qilib beraman. Hozir pulim yo'q-da, to'g'ri tushuning, aka. Bo'pti, necha pul? Men ko'cha yig'ilyapman, stories qo'yib beraman. Sizga 50% skidka, akam bo'lganingiz uchun. Hozirlacha. Avval o'rinbosarlarga yozib olaylik. Chunki vazirlar oldin o'rinbosarlarini jo'natadi, keyin o'zi keladi. Ha. Assalomu alaykum, dadajon. Yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaxshi. Bobojon! Oy! Gapiryapsizmi? Xudoga shukr, qanday yaxshi bo'ldi. Sizga esa xush xabar aytgani keldim. Qanaqa xush? To'yim 10 kundan keyin bo'ladigan bo'ldi. Hozir. Mana qarang, kelin ko'ylak. Juda yarashibdimi? Ochilibsan. Buyursin qizim, buyursin. Dodajon, issiq til sho'rva olib keldim. Siz yaxshi ko'radigan. Ichmayman. Kiyovizni yaqin do'stlari yaqinda klinika ochyapti. Sizni o'sha yerga ko'chiramiz. U yerda yaxshi palatada davolanasiz. Rahmat, rahmat. Shu yer yaxshi bo'lam. Shu yer yaxshi. Dodajon, duo qiling. Ishqilib oyimga insof bersin. To'yim kuni biror janjal chiqarmasalar bo'lgani. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'xta. Dadang issiqini halim olib kelgan. Yo'q, rahmat, yemayman. Shukrlar. Bu yoqqa qara bolam. Labbay onajon. Qizing yig'layapti. Tez-tez ketidan borchi. Bor, boraqa. Tinchlikmi? Yulduz. Qizim. Yulduz. To'xta qizim. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Ha, nima bo'ldi? Nima xafasan? Qani bu yoqqa kechi. Kel o'tir. Nega xafasan qizim? Mana bu yerim og'riyapti. Axir bu yuraging-ku qizim. Seni yoshingda yurak qayerdaligini bilmasdim men. Nega yuraging og'riydi? Hali yoshsan-ku. Nima bo'ldi? Kim seni xafa qildi? Hech kim, dadajon. O'zim shunchaki. Ona qizim, hamma narsani ichingga yutaverma. Sen meni bitta qizimsan. Axir ikkalamiz sirdoshmiz. Nima bo'ldi? Yo, mashinangni almashtirib beraymi? Yo, kerak emas, o'zi yaxshi-yu. Yoki Dubayga buving bilan borib kelasanmi? Kerak emas, bu qiynalib qoladilar. Nima qilsam xursand bo'lasan? Dada, nimaga biz oddiy odamlarda yashamaymiz? Hamma narsa bizga mos bo'lishi kerak. Narsalarni qimmati, uylarni eng zo'ri, taomlarni eng shirini. Biz ham oddiy odamlarda rol tinchi olmaymiz. Avtobusda yura olmaymiz.
oddiy oilada esa uchib keta olmaymiz. Ha. Gap bu yoqda degan. Kim o'sha yigit? Qizim. Men seni har doim qo'llab-quvvatlaganman. Bu yog'iga ham qo'llab-quvvatlayman. Ayt. U oddiy yigit. O'tgan hafta uyimizga sovchi jo'natgandi. Lekin buvimga yoqmadi. Buvimga yoqmasa, demak sizga ham yoqmaydi. Men ham unga aytdim, uyimdagini sizga berishmaydi deb. Har kuni eshigimizga uyga kelib, 1-2 soat turib ketadi. Eng yomoni biz uni oddiy bo'lgani uchun mensimayapti deb o'ylayapti dada. Bo'yla kambag'al yigitlarni mensimaydi deyishadi. Dada, biz unaqa emasmiz-ku. Siz ham yaxshi insonsiz. Lekin men chorasizman dada. Sizlarga qarshi hech narsa qila olmayman. Meni kichkina aqlli qizim. Katta bo'lib qopti-yu. Yana kamida kimnidir yoqtirib qopti. Oilamizni shanini o'ylab, yoqtirgan yigitingni ham ayta olmading-a. Demak, senga yomon tarbiya bermaganman. O'zimni chiroyli qizim. Seni 19 yil bag'rimizda asrab keldik. Shu paytgacha sen birorta yigitni yaxshi ko'rib qolganini aytmagansan. Doim aql bilan ish qilgansan. Orqangdan birorta nojiya gap eshitmadik. Demak, seni ko'nglingdan joy yoptimi? U yaxshi yigit. Qizim. Sen u bilan bir gaplash. Ofisimga bir kelib ketsin. Ko'raylik-chi, kim ekan? Qanaqa yigit ekan? Nima ish qilar ekan? Dadajon, u meni eshitarmikin? Agar seni yaxshi ko'rsa, seni eshitadi. Bor. Hoziroq qo'ng'iroq qilib ayt. Tushundingmi meni? Rahmat, dadajon. Har kungi daromadni menga topshirasan. Kechki soat 8 da qabul qilaman. Qabulan. Xonangga alohida kompyuter qo'yib beraman. O'sha yerda hamma daromadlarni qayd qilib yuraverasan. Ikkita mijozning pulini klinikaga yozasan. Bittasi alohida. Keyin ikkalasini menga topshirasan. Tushundim sizni. Avvalgi ishxonamda ham shunday edi. Bugun qancha bo'ldi? Daromad? Bugun 15 million atrofida daromad bo'ldi. Lekin reklamani bosib aylantirsak, odamlar to'lib ketadi. Birinchi kunda 15 million ham yomon emas. Pullar qani? Pullarni kassaga taxlab qo'ydim. Keyin bu ikkalamizda oramizda qoladigan gap. Boshqa biroq bilmasin. Xo'p bo'ladi. Yaxshi. Bo'ldi, endi boraver. Xo'p bo'ladi. Bolam, suvni uzatvor. Chanqadim. Sizga ko'p suv ichish mumkin emas. Chanqadim-da, og'zim qurib ketyapti. Nima? Keyin ketma-ket sizga men to'y tutib turishim kerakmi? Men ko'chalarni bir aylanib kelay, siqilib ketdim. Amaki? O'g'lingizlami? Ha, o'g'lim. Ha. Kattasi. Ha, baraka toping. Shu o'g'lim bor. Bolalaringiz bor. Yaxshi ekanda, qariganda mazza qilib, rohatni ko'rasiz. Elkam. Hech kimga muhtoj qilmasin. Hatto o'z bolalaringa ham. Vaqti kelsa, o'z bolangga ham mal olgilargansan.
oyoq qo'ling o'zingga bo'ysunmagandan keyin qiyin ekanda. Siz ham otangizga qarayapsizmi? Ha. Bu kishi meni otamdan ham yaqin bo'ladilar. Ha, yaxshi. Doda, endi massaj qilamiz. Hamma edi. Tayyormisiz? Men. Ha. Baraka topgin Komiljon. Tanjoningiz sog' bo'lsin doda. Ey doda, umringiz sog' bo'lsin. Meni barakam ham, omadim ham, baxtim ham o'zingizsiz. Tezroq tuzalib keting doda. Siz bularga o'g'illardan ham yaxshi qararkansiz. Qani endi men o'g'illarim ham shunaqa bo'lishsa. Hammasi kelib meni siltab jerkib ketishadi. Xudoga nola qilib yotaman. Jonim olsa-yu shu dunyodan qutulsam. Unaqa demang. Men o'g'illaringiz ketganda qarab turaman. O'ylamang. Baribir qiladigan ishim yo'q. Behijolat menga aytaring. Qaytanga savobim ko'payadi. Rahmat. Ilohim tuzalib keting. Bor bo'ling bolam. Seni ishlaring ko'p bezovta qilib qo'ymadikmi? Biz ham aylanib ovqatlanib keldik-a? Ancha bo'shab qoldingmi? Mehmonlaring ketdimi? Ha, ketishdi. Hammasini kuzatvordim. Choymi, kofemi, nimadir ichasizmi? Yo'q. Bizga hech narsa kerak emas. Bizga hozir taksi keladi. Ungacha sizlar gaplashib olinglar. Men bir aylanib kelay, klinikang qanaqa ekan ko'rib kelay, xo'p. Lolani singlisi manding? Ha. O'xshaysiz. Qayerdan tamomlagansiz? Maktabni. Kollejga kirgandim, lekin dadam o'qitmadilar. Nomiga borib kelaman diplom uchun. Yaxshi. O'zi qishloqda hammani qizi shunaqa. Maktabni bitirsa-yu yerga berorsa. Ha. Dadamni ham tanisku. Ha, dadangizni taniyman-ku. Hali ham jahldormilar? Ha, butun qishloq zirillaydi dadamdan. Dadam ovozi nargi mahallagacha eshitiladi. Juda ham ajoyib odamlar-da. Ko'ngillarida kiri yo'q. To'g'ri aytasiz. Voy. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Qizim, endi siz ham bir klinikani aylanib keling, ha? Xo'p. Azamatjonga ikki og'iz gapim bor. O'zim o'rgilay, bora qoling. Qalay ekan? Senga yoqdimi, bolam? Yaxshi qiz. Endi qishloqni sodda qizi, ko'cha ko'rmagan. Senga boshqasi chidolmaydi. Qachon qishloqqa qaytasan? To'y kunini belgilatishimiz kerak. Ayya, buncha shoshilasiz? Oldin Mohira To'rayeva bilan maslahatlashay. Xo'p, bo'pti. Tezroq maslahatlashgin, menga tezroq javobini aytgin. Ham men to'yni boshlashim kerak, bolam. Ham men hali lobarni otasini ko'ndirishim kerak. Ayya, bilganingizni qiling. Kelin siz bilan yashaydi. O'zingizga yoqqan qizni tanlasangiz bo'ldi. Tanlab bo'ldim, bolam. Keyin menga ming'ir-ming'ir qilib yuring. Yo'q, ming'ir-ming'ir qilmayman. Unda biz ketdik bo'lmasam. Menga pul ber. Qanaqa pul? Voy. To'y xarajatlariga-da bolam. Nimaga bo'lardi? So'm emas, dollarda berasan. Endi ancha narsa olishim kerak-da bolam. O'zimga so'ramayapman-ku. Kelinni sarpasi.
Abi 500 ku mana. Yana 500 ber. Aya. Beror. Nima qilasiz buncha pulni? Sarpa suruq qilaman deyapman-u, bolam. Senga nima qishloqda to'y qilish osonmi? Aya, ko'p bera olmayman. Bu Mohira To'rayevnaning pullari. Bo'l. Qancha narsa qilishim kerak, bolam? Mohira To'rayeva ham o'zimizni qarindoshdek degan odam bo'lib qoldi u ham, bolam. Baraka top. O'zimga ham bir kichkinagina tilla zirak olaman, ha? Menga qara. Shu klinikanga xudo xolisa to'ydan keyin kelib bir mazza qilib dam olaman. Menga yoqdi. Bitta joy qilib berasan. Aya. Bu yerda tekshiruv o'tkaziladi. Hali palatalar yo'q. Endi xo'p, endi panitsada endi baribir qilib berasan. Men uchun qilib berasan. Hech narsani bilmayman. Xo'p. Keyin maslahat qilamiz. Siz boravering. Ha, mayli, bo'pti bolam. Ha, kuzatmaysanmi? Achiq, kuzat. Ha, hech bo'lmasam qizni ko'r bo'ylarini. Tuba qildim ey. Qarang, sizga nima kerak o'zi? A? Nima siz meni orqamdan poylab yuribsiz? O'zingiz bosib oling. Nech aytolisiz? Esingiz joyidami? Meni esim joyida. Kecha ham mashinamni moykaga berganimda ketimdan poylab yurdingiz. A? Nima? Meni ortimdan dalil isbot qidirib yuribsizmi? Menga qarang. Ko'p katta ketmang. Baribir bizga yalinib kelasiz. Hali yalintirish uchun men dalil isbot qidiryapman deng? Ani yollangan kiyozni ko'ramiz. U yollangan emas. Bilasmi odam nimaga jannatdan quvilgan? Chunki u man etilgan daraxt mevasini yegan. Yo'g'i. Odam o'z shunaqa man etilgan narsaga ishqvoz bo'ladi. Osonlikcha qo'lga kiritilgan narsani qadri bo'lmaydi. Hali siz jannatni ham bilasizmi? Hali xudoni ham taniyman dirsiz, ha? Lekin men sizlarni xudoni tanishingizga hech ishonmayman. Demak, meni yo'q deganim sizlarga alam qildi-da. Chidolmayapsizlar, ha? Hali ham umidingizni uzmagansizlar. Tushundim. Yosh bola shuncha harakat qilib o'yinchog'ini ola olmagandi. Akangiz ham harakat qilyaptilar, to'g'rimi? Shunaqa. Unda borib o'sha qari, oq sochli, nafsi buzuq akezga aytib qo'ying. O'ziga boshqa ermak topsin. Men unga hayotda qo'g'irchoq bo'lmayman. Bizning qo'limizda shunaqa dalillar bor. Agar u internetga chiqsa, bomba bo'ladi. Qani, chiqaring. Men ham jim o'tirmayman. Milliy xavfsizlikka yozaman. Men ham ahmoq jinni emasman. Akajoningizni qanaqa inson kimligini juda yaxshi bilaman. Voy, to'xtab turing. Ismlari nima edi ya? Voy, Rustam Rahmonovichmi edi ya? A? Nima? A? Yuragingiz chiqib ketdi. Siz qayerdan bilasiz? Isbot dalilingiz bormi? Kechirasiz. Men kecha tug'ilib qolmaganman. Ha, yaxshi qoling. Xayr.
Mana, biz hozir syomka jarayonidamiz. Alohida ajratib qo'ying. Javohir aka, obunachilarimga salom yollab qo'ying. Iltimos. Salom hamaga. Sizlarni yaxshi ko'raman. Hozir biz sahnamiz olinadi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Primo efirni o'chirmayman. Chiqib ketmanglar. Syomka jarayonlari juda ham qiziq bo'ladi. Ular tushuning-a hamma ishga. Tayyormisizlar aktyorlar? Operator tayyormi? Kamera? Sözünü ver, şaşırmazsan. Motor? Yes, motor. Ne açılı? Beni geçirin, sizi kop hafa kıldım. Beni geçirin, sizi kop hafa kıldım. Ben seni geçiremeyim ben. Bilesen mi, köylümge kançalık azar bergeniyine? Seni geçirişim için hamasını unutuşum gerek. Seni geçirişim için hamasını unutuşum gerek. Lekin ben unutamayım ben. Kelin, hamasını başkattan başlayalı. Endi mi? Eşikin teyge yalın borganımda lokal nazarınge emilmedin o. Telefonlarım yem cevap vermedin. Neme kereki bariydi? Üstümden gülmakçı mı sen? Ya ki zerik deyim mi? Mazak kılıp kongül kuşlu kılıç için oyuncağı kereyim miydi senge? Sende ne yürek bar, kalp bar. Hammasını otan seyfiye sop koygen. Kımmat roh haridor çıksa, sotuar işi biledi xolos. Stop! Bu ne mahvol? Senaryodan da joyi yo'q edi-ku. Qayerda olib gapiryapsiz? Uzr, men adashib ketdim. O'zim gaplarim gapirdim. Javohir, axir kech bo'lgan bo'lsa, hamma charchagan. Mohira to'raymi? Ana ko'rdingizmi? Oltin tovug'ingiz birinchi kundan tuxum qo'yishni boshladi. Barakalla, Zamatik. Sendan yaxshi ish boshqaruvchi chiqishini sezgandim. Boshidagi 10 kunlik daromad Sog'liqni saqlash vazirligiga, ichki ishlarga, SESga, ijara, suv, svet, gaz to'lovlariga. Qolgan 20 kun esa sof daromad. Ha, yaxshi. Zo'r. Shu mana shunaqa joylardan yana bitta ochib qo'ysak. Qolgan umrimizni mazza qilib yashaymiz. Ishlamasak ham bo'ladi. Seni kallang ishlaydi. Men hozir dam olishga kirganda oyoqlaringizni masajlab qo'yaman. Oyoqlaringiz ishib ketibdi. Bugun rasa ham charchadingiz. Sen ham charchading bolajon. Men mana bu pullarni ko'rib, kassani qarsillab ishlashini ko'rib, charchoqlarim ham esimdan chiqib ketibdi. Ha, belli quvvat pul. Pul shunaqa energiya beradi. Men hamchi pul kelsa umuman charchamayman. Tilni sayratadigan ham, dilni yaratadigan ham pul deng. Ha, qo'ymaysiz. Hozir to'g'rida sovib kelaman. O'zim oyoqlaringizni bir massaj qilib qo'yaman. Abba. Shu kechki payt kelgan mehmonlar biram yomon ko'raman-ey. Abu odam ishdan kelib dam olayotgandir deyishmaydi-ya? Shuni ayting. To'g'ri. Asabiylashmang. O'zim eshikni ochaman. To'g'ri. Sizga umuman asabiylash mumkin emas. Hozir. Hozir. Keling. Qoching yo'ldan. Oyi, xonangizda gaplashib olaylik alohida. Mayliki. Tavba qildim. Tosh meni. Ha, tinchlikmi? Orqangdan yo'q qudimi? Ha. Klinika ochib beribsiz anoningizga? A bu katta tantanala qilib, ochilish marosimi ham qilib berganmisiz? Hamma tanishingizni ham aytibsiz. A bitta qizingizni aytish esingizdan chiqib qoldimi? Ha, o'zing bilibsan-ku. Kelavermadingmi tabriklagani?
Men aytishim shartmi seni? O'zi shuncha ishni bir haftada bitirdik. Oson bo'lgani yo'q menga ham. Men hech ham gina qiladigan ahvolda emasman. Undan keyinchi, bu meni klinikam emas, bu Azamat klinikasi. Men unga yordam berdim, xolos. Voy. Oyi, Azamat, Azamat! Kim bo'pti buning klinika ocha oladigan? O'zi bir yugurday bo'lsa. Yozinga qarab gapir. Oyi, bu ishingiz hammasidan ham oshib tushdi. Men senga atchot berishga majbur emasman. Seni o'qitdim, uzatdim. Hamma orzu havasingni qildim. Qilyapman ham. Bo'ldi endi yetadi. Alloh xolidagi onalik burchimni ortig'i bilan bajarib qo'ydim. Endi seni keling. Menga qarash, mehr berish, parvarishlash. Lekin sen nuqul kelib janjal qilib ketasan. Shu onam tuzumi? Bir o'zi nima qilyapti demaysan? Noshukur qiz. Foydan tegmasa, iltimos. Kema. Meni tinch qo'y. Ha, yoningizda rosa mehribonlaringiz ko'pda, men kerak emasman sizga. Mayli, bir kun qizingiz ham kerak bo'lib qolar sizga. O'shanda gaplashaman siz bilan. Bu qiz qachon odam bo'ladi? Ular meni yana shantaj qilishyapti. Endi nima bahonasi bor ekan? Voy, bilmadim, bilmadim. Kun bo'yi ortimdan yurdi Anu Lutfullo degani. Keyin shartta yoniga bordim. Qo'limda videolar bor, bomba videolar deydi. Yo tavba. Bu odamlar o'zi qanaqa odamlar? Nima xohlashyapti sizdan? Oy, bilmadim. Rosa charchadim. Oy, iltimos jonim, to'ydan keyin biror joyga boraylik. Ketamiz. To'y o'tkazib olaylik. To'yimizga ham sanoqli kunlar qoldi. Xo'p. Xo'p. Lekin dodamni ham tashab keta olmayman. Nima qili? Men qarang. Menga o'sha Lutfullo degan telefon raqamini bering. O'zi bilan erkakcha bir gaplashing. Hozir sizga jo'natib yuboraman. Bo'ldi, Telegramdan tashab qo'ydim. Alo, alo, kim bu? Bu men Sadiyman. Qanaqa Sadiy? Nurzodani bo'lajak turmush o'rtog'i. Iye, kiyovmilar? Qo'sh-qo'sh, nima ishingiz bor edi bizda? Uchrashib gaplashib olsak degandim. Bo'ladimi? Bo'ladi, eshigimiz ochiq. Kelavering. Lekin nima haqida gaplashamiz? Gaplashadigan gapimiz bormi? Qo'lingizdagi bomba haqida savdolashamiz.
Hop. Bu senga. Buncha chiroyli. Yoqdimi? Bahor erkak guli lola. Bilasizmi? Men o'zimni shu lola gulga o'xshataman. Sal mehri yetishmasa so'layman. Yo'g'i? Mehr bo'lsa ochilib turaman. Shuning uchun ham lola oldim senga. Buni hid rostdan ham boshqachada. To'g'rimi? Boya syomkada hamma gaplaringizni eshitdim. Nima dedim men? Otilab menga teyishtirib aytdingiz-a? Yo, nega endi? Ssenariyda shunaqa yozilgan ekan. Aldami. Bu yurakdan chiqqan alamli gaplar-ku. Ichingizni to'kib olib, mazza qildingiz-a? Mazza qildim. Javohir aka, sizga bitta yangiligim bor. Qanaqa ekan? Men dadam bilan gaplashdim. Ular siz bilan ko'rishmoqchilar. Yo'g'i? Qachon? Vaqtingizga qarab. Bo'ldi. Menga vaqti bilan joyini aytsang, dadam bilan ko'rishib gaplashaveraman. Dada, qizingizni menga bermasangiz, baribir o'g'irlab ketaman uni deyman. Keyin bilasanmi yana nima deyman? Hech qaysi qiz meni bunaqa qiynamagan deyman. Hech qaysi yigitam meni bunaqa yig'latmagan. O'zingiz ham qolishmas ekansiz. Xali u qiz bilan, xali bu qiz bilan selfi tushib yurasiz. Rashq qildingizmi? Nimaga? Rashq qilaman? Aldama. Aldasang tiling qorayib qoladi. Tiling ko'rsatchi. Boring. Men sizga yosh bo'lamanmi? Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Oyi, dodamni oldilarga bordingizmi? Yo'q. Vaqtim bo'lgani yo'q. Yaxshi ekanmi deding? Yaxshilar dodam. Gapirishni boshladilar. Nima? Gapiryaptilar deysan? Ha. Agar dodam shunaqa tez tuzalsalar, to'yimgacha ancha yaxshi bo'ladilar. O'zlari fotiha berib, o'zlari to'yimda bosh bo'lib, o'zlari kuzatadilar. Ha, shuni ayt. Mayli oyi, men ketdim yotaman. Ertaga ancha qiladigan ishlarim bor. To'yimga sanoqli kunlar qoldi-yu. Ha, bor, yot, Damino. Bu chol o'lmadi, men qutulmadim. Tuzalayotganimish. Bu hali sog'ayib ketsa, men bilan sudlashishga tushadi. Hali shuncha qilganlarim bir pul bo'lmasa edi. Ana u Komil bunga yaxshi qarayapti shekilli. Shuni yo'qotishim kerak. Nima qilsam ekan? Sizmi Nur tanlagan gentleman? Ha, menman. Qo'lingizda nima bor? Qanaqa bomba? Qani bitta ko'ringchi. Sotib olishga o'zi arziydimi? O'tgan safar Photoshop ustalariga tayinlatgan ekansiz. Qoyillatishdi. Bu galgisi ham shunaqami? Sizga agar bu videoni hozir ko'rsatsam, aniq to'yingiz buzilib ketadi. Xo'p, unda nima qilmoqchisiz? Men ketgandan keyin internetga chiqarmoqchimisiz? Yo'q, uni ushlab turamiz. Vaqti kelganda shefni buyrug'i bilan chiqaramiz. Vaqti kelishini ancha kutamizmi? Shefingiz bilan ko'rish imkoni bormi? Buni iloji ham, imkoni ham yo'q. San'atning noni qattiq bo'lgani bilan shunaqangi shirinki, hech kim undan voz kechib keta olmagan. Bilaman.
Unda siz bilan keyinroq savdolashamiz. Siz o'zi kimsiz? Nega buncha nurga yopishib olgansiz? San'atda xonandalar tiqilayotibdi-ku. Men prodyuserman. Aksariyat chiqayotgan xonandalarni yulduzga aylanishiga men yordam beraman. Lekin nur menga emas, shefga yoqib qolgan. Tushunarli. Qo'shmachiman deng. Og'zingizga qarab gapiring. Nega aynan nur? U bizni shartimizga rozi bo'lmadi, bu bir. Kamiga jim yurmasdan hammaga chiqib javradi, bu ikki. Nurni hali hunarlari ko'p. Hammasini endi ko'rasiz. Tushunarli. Uni bo'ynini egdirmoqchisiz. Sizlarga yalishini xolayapsizlar. Shunaqa. Agar u sizga yoki shefingizga bosh eksa, hamma ishi ochiladi. Yashil chiroqlar yonadi. To'g'rimi? Tushungan yigit ekansiz. Chunki sendagi yengiltak qizlarni javajinni qilib yuradi. Sen esa o'ynashsan, tushundingmi? Nima deyapsan sen ey? Voy! Bilasizmi, dadamlar oddiy odamlar. Lekin yolg'on gapirib qo'ysiz, bitta deb bilib qolarlar. Baribir olib ketaman. Chunki to'ygacha o'zlariga kelib yaxshi bo'lib qolishlari kerak. Xullas, men palataga borib narsalarni yig'ishtiraman. Yigitlarga aytaman, aravada olib chiqib ketishadi. Bu ayolga xudo bas kelmasa, biz bas kela olmaymiz, Komiljon. Dodani o'zlarining xonalariga olib kiringlar. Ha, yaxshi eshityapman. Men o'zim. Ha, bo'ladi. Rahmat, o'ziz yaxshimisiz? Xonangga o'kir. Xonam bu yerda. U xonaga kelmayib ko'chganlar. Siz endi men bilan turasiz. Kecha xafa qilib qo'ydim. Shunga sizga olib keldim. Dietadaman. Saxirim oshib ketdi. Oyjon, ko'ngil uchun yeb qo'ying. Men sizni surishtirdim. Hayronman, sizga qana qilib ishonib qolgan. Ukam, shu pulni olingda, qizimni tinch qo'ying. Kampir dorilarga 10 million o'tkazib bersa, 40% meniki. O'sha pulni nima qilyapsiz, aka? Aytgancha, tuzoqroqdan topib beringlar. Zo'r bo'lsin.